Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda o'z-o'zini band qilganlarga 7 million so'mgacha subsidiya qanday ajratiladi degan savolga javob berib o'tamiz. Bugungi kunda prezidentning 2021-yil 24-dekabrdagi iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 62-sonli qarorida mahallada ishlash bo'yicha hokim yordamchilari to'g'risida belgilangan vazifalarda Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan ajratilayotgan ma'lum bir yo'nalishdagi subsidiyalarni jamg'arma balansiga o'tkazish belgilangan. Lekin bugungi kunda iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi agentlik tomonidan hali bu borada tartib ishlab chiqilmadi. Subsidiya ajratish masalasi Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi vakolatida turibdi. Shuning uchun bu masalada yashash hududlari bo'yicha tuman aholi bandligiga ko'maklashish markaziga murojaat qilish kerak. Subsidiya olishning talablari, tartiblari bor. Birinchi navbatda talabgor rasman ishsiz fuqaro bo'lishi kerak. Shuningdek, talabgor o'z kasb yo'nalishi yoki hunari bo'yicha joylardagi kasbga o'qitish monomarkazlarida 3-6 oylik kurslarda o'qib, sertifikat olganlaridan keyin. Ikkinchi sharti, soliq idorasidan 1 yil muddatga o'zini o'zi band qilish guvohnomasini rasmiylashtirishi kerak. Ya'ni 67 ta yo'nalishdagi norasmiy faoliyat turi bilan shug'ullanadigan fuqarolarimiz o'zi yashaydigan tuman shahar soliq inspeksiyasiga murojaat qilib, bazaviy hisoblash miqdorini bir baravari miqdorida 1 yil uchun to'lovni amalga oshirishadi. Shundan so'ng fuqaro o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida bazaga kiritilib, guvohnoma rasmiylashtirib beriladi. Ana shundagina kerakli bo'lgan asbob-uskunalarini xarid qilish uchun shartnoma rasmiylashtirilgach, asbob-uskunalar sotib olish uchun 7 million so'mgacha bo'lgan miqdorda subsidiya ajratiladi. Buning uchun tumanlardagi aholi bandligini ko'maklashish markaziga murojaat qilishlari tavsiya etiladi. Guvohnomaning nima afzallik tomoni bor? O'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tib guvohnoma olgan fuqarolar pensiya yoshiga yetganda mazkur davr ular uchun 1 yillik ish stajida hisobga olinadi. Aziz muxlis, sizda ham mavzuyimizga oid qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.